Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz va go'zal opajonlarimiz, bizani doimiy kuzatayotgan o'rtoqjonlar, qizlarjonlar. Ayni do'konimizga yozi issiq kunlarda kiyiladigan Pekinni muzdek двойка lari keldi, opajonlar. Ketdi, ushbu двойка larimizni yaqinroqdan ko'rsatib o'taman. Ko'ryapsizlar, hijobli opajonlarimiz uchun ham, hijobsiz sinajonlarimiz uchun ham shunaqa необычный, chiroyli, лёновый Pekinni двойка lari keldi. Muzdekkina, kirishmaydi, g'ijim bo'lmaydi, isitvormaydi, judayam yaxshi. Bu ustimdagini to'qroq varianti и mana серый varianti ham bor va ustimdagi ментовский ranglaridan ham bor, opalar. Narxi 250 ming, razmeri 46 dan 54 razmergacha kelaveradi. Bemalol kelib do'konlarimizdan shunaqa asal двойка larimizni zo'r narxlarda xarid qilsanglar bo'ladi. Ko'ringlar bemalol.